hay mayli nimaga shahran san amerikalarga borgansan bar uragaar duq yiqilyapti hamma jim turibdi bekor <laughs> urdimda bir so'm sarfla sarflamasdan o'n so'm olgisi keladida ichida avokado o'zini meksikancha go'sht sir и qanaqadir sous qo'shiladi qo'yib bersa urushib ketadigande urushib ketadigan u bilan man bilan urushvolmaydi yo'q o'zi злостьi o'zini aytaman paydo bo'lgan narsa haa urgim keladid

assalomu alaykum hay youtube kanali obunachilari xabaringlar bormi yo'qmi sizlar oltmish mingdan oshdinglar bu o'ziga yarasha mas'uliyat yuklaydi bizaga bundan buyog'iga biz mas'uliyatliroq o'zimizni sal his qilamiz lekin ishga mas'uliyatliroq yondashamiz deb va'da berolmayman hay mayli nimaga сразу видно да чтоto'ppa to'g'ri bu bizlani ishga bo'lgan munosabatimiz podkast qilamizmi hay mayli qilamizha mayli shuning uchun sizlarga katta rahmat obuna bo'lganinglar uchun kuzatib borayotganinglar uchun ha pkastni navbatdagi soni ham mpmg yordami bilan bo'lyapti sizlarga katta rahmat bugun mehmonimiz shahram g'iyosov va shahram g'iyosov haqida man internetdan ma'lumot izlab ko'rdim hozir sizlarga shahram g'iyosov xuddi o'zigiz bilmaysizbu ma'lumotlarni y manga qiziq bo'lgani internetdan nima topaman shahram g'iyosov haqida hozir tanishtiraman shahram g'iyosov tug'ilgan kuni bir ming to'qqiz yuz to'qson uchinchi yil yettnchi iyul yigirma besh yosh tug'ilgan joyi o'zbekiston respublikasi buxoro shahri yo'nalishi yigirma besh yosh dedizmi xursand qilib yuboriz mani eski ma'lumotda shaysan eski ma'lumot undan keyin angigiz chiqmagan juda yam xursand bo'lan onamga ko'rsataylik shuni xotin olib bermayman demanglar e yigirma sakkiz qo'rqyaptilar u kishi е shoshirishga tushdilar yana bitta mehmonimizni tanishtiring u hozir oxirida oxirida oxiridami buxoro shahrida tug'ilgan yo'nalishi professional boks asosiy zarba o'ng qo'lda vazni oltmish to'qqiz bo'yi biru yetmish olti santimetr Yes. bu shahram g'iyosov va mana uchib yurgan bu bu cheven buxorodan keldi bu cheven biza hozir shahram bilan bu masalada kelishib oldik pashshami chivinmi degan savolga magaz dedim bu magaz <laughs> <laughs> bu magaz va bizani bahsimiz tugadi так shahram sizni navbatingiz mani tanishtirish bo'yim nechi zarba qanaqa mani ro'paramda turibdiкуглу На ринг приглашается Мэр Шекер Брюс Саксон Уч Точно Ростан? Ростан Вачач Кырдыжма? Вот видишь Кулачок, вот так Кто боксер, сразу понятно Серьезно, Брюс Саксон Уч? Да, да, Брюс Уч алмаз Глаз алмаз так bo'ldi bo'ldi stendap все bo'ldi bitta yaxshi o'xshaganda to'xtatish kerak все to'xtatdim man hammasini bilaman endi просто jim turamanda скромный hamma keraksiz ma'lumotlar shahramda a qachon kerak bo'ladi mirshakarni bu bo'yi shahramga man bilmayman вряд ли kimdir uyda o'tirgan payta shahran san amerikalarga borgansan shuncha dunyo ko'rgansan ana shu mirshakarni bo'yi nechchi vesi sakson olti kilogram yo'q да ладно man bilmayman просто balki sakson oltidirbizada har doim syomkadan oldin o'lchanmaydi ves syomkadan keyinmi ves tushadida yo'q yo'q u sizlarda faqat muhim bizlarga umuman aloqasi yo'q u narsani biza o'ylamaymiz a kuniga uch marta ves ko'raman tushimdaham ves ko'rib chiqaman tushlarimdauch kilogramm bo'ldim deb серьезно последним бою oxirgi bo'yda o'n to'rt kilogramm ves qildim o'n uch ha buni gaplashdik aytmoqchi shahram oxirgi jangda boshqa kategoriyada tushdi man o'yladim ataylab qilingan strategiya deb yo'q оказываетс shunchaki kontroldan chiqib ketgan juda ham chiqib ketdik kontroldan не kontroldan chiqmadik planda bor edi vesni o'zgartirish ko'tarish lekin hozirda emas chunki oha chempionlikka yaqin qolgan edik u vesda to'rtinchi o'rinda chiqib qolgandim lekin tushunarsiz sabab sabablarga ko'ra osh somsa qazillarga <laughs> ko'ra sabablari bo'ldi va vesim juda ham oshib ketdi o'sha uchun oltmish yetti kilogrammga ko'tardim vesimni va bu birinchi jang edi va birinchi jangim edi qalay ekan udarlari qattiq ekan уh <laughs> boshqa ves katta vesligi boshqa aura boshqa qanday desam bo'ladi atmosfera baribir bilinadi bu narsa lekin manga o'zimga yoqdi katta ves baribir katta boshqacha bo'ladi udarlar zarbalar qattiq lekin sekinroq sekinroqmi yo'q bilmayman man so'rayapman sekinroq bo'ladimi ves oshganda yo'q qanday tezlik ozgina pasayishi mumkin tezlik lekin mani holimda man o'zimni наоборот yaxshi his qildim shu vesda да man har doim manga qiziq bo'lgan qanaqa qilib misol uchun uch kilo to'rt kilo farq qilishi mumkin oldingi kategoriyadan hozirgi kategori. tu to'rt kilo to'rt kilo, kilo bu uncha katta farq emasdek tuyuladi lekin biz boksyorda ikki kilogramm katta rol o'ynaydi nimada seziladi u udardaa udarda, udarda. udarda. massa mosh uh, har bitta beradigan zarbalaringizning udari boshqacha bo'ladi har tomonlama demak vest o'zgarganda ham sportsmenni o'zini zarbasi o'zgaradi ham u qabul qiladigan mani sapernigim masalan oxirgi tushgan saparnigim yigirma ikkita jang tushgan yigirmamattasini nokaut bilan yutgan qaysini yutgan bo'lsa hammasi nokaut bo'lgan bu bilan yutgan bo'ldi urgan zarbasini yig'itadida mani ham ko'rgan bo'lsangzlar bir ata bo'lib ketdim bir ikkita halham o'zimni ushlab oldim xudoga shukur trenirovkalar shunga mos qiluvdik shunga koordinatsiyada ko'proq ishlavuvdik zarbalarga ko'proq ularni zarbasi qanday qilib faqatgina zarba berish emas za zarbani qabul qilishni ham o'rgangan edik demak shahramni instagramda kuzatadigan odam biladi bu narsani ba'zan aktивность shunaqa oshib ketadiki shucha yutqizadida shu safar borib treniрrовkasini qilsa yaxshi edi u qarang kuniga uch mahal trenirovka ertalab abedda kechki payt shunaqa trenirovka ko' shunaqa payt bo'ladiki trenirovkalardan keyin shunaqa charchagansiz shunaqa нагрузkadan uyqusiz qochadi nagruzkadan uyquolmaysiz shu payt nima qilasiz telefonni olib instagramga o'tirasiz demak bu shunchaki dam olish uchun dam olish uchun bir xayoldan chiqish uchun trenirovkalar bir chalg'ish uchun professional boksga o'tgandan keyin ham ko'pchilik boksyorlar baribir bokschilarni tog'dagi bazasiga borib birga trenirovka qiladi nimaga nimagaki shaharda fokusirvatsa qilish qiyinroq bitta narsaga nimaki shaharda chalchalg'ituvc chalg'ituvchi faktorlar juda ko'p do'stlar ko'p tanishlar ko'p restoran ko'p boshqasi ko'p o'sha uchun bizarni chalg'itmasin deb boramiz u yoqqa bir ikki hafta trenirovkalarimini qilib veslarimizni tushirib yana qaytib kelamiz keyin u <dat> yoqda bunga munosabat qanaqa sala chiqib ketgansanbo yo'q наоборотнас наоборот kelinglar yoshlarga o'rindak bo'linglar bir ko'rsin sizlarni yana mashg'ulotlarni birgalikda qilinglar biza ulardan biror narsa o'rganamiz ular bizdan o'rganadi наоборот mana shu tajribani taad, almashish bo'ladi <Buff> <identify> tajriba almashish degan mana u ketmaydi bu e bu buxorodan конкретно ko'rsatamiz u o'zi kelgan ketmaydi o'zi ketmaguncha aytolmaymiz yo'q biza buni joyidamizda biz buni joyidamiz biza uni haydayolmaymiz maaz yo'q yo'q biza bironta jonzotni o'ldirmaymiz kadrda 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 bironta jonzotga ozor bermaymiz boksda yana bitta tomoni borki mana endi professional boksga o'tgandan keyin professional yo'nalishga o'tgandan keyin kuzatib borganda u yutdi и yutqazsa ham qisi yo'q endi o'tdi degan narsa borda и jangdan jangga ortib boradi напряжение hozir kerak emas yutqazish hozir kerak emas hozir hozir ushlab turish kerak lekin qachondir u bo'ladi baribir bo'lmaydi u yo'q qachondir bo'ladi deganim yo bola name, yo g'alaba g'alaba seriya bilan qaerda g'oliblik bor mag'lubiyat ham borish qayerda mag'lubiyat bor g'oliblik bo'ladi to'ppa to'g'ri aytadsiz lekin har bir jangda agar siz nastroy qilsangiz mehnat qilsangiz xudodan so'rab kecha kunduz mehnat qilsangiz o'sha mehnatingizga yarasha rohatini topasiz agar qayerdadir xato qilib qo'ygan bo'lsangiz faqatgina sportda emas hayotda qayerdadir xato qilib qo'ygan bo'lsangiz u baribir pand beradi xatochi bu sport bilan faqat to'g'ri bo'lish Uh, bo'lmaydida beshta panja bir bo'ladida beshta barmoq birgalikda olib borish kerak ham hayotni ham uyni ham do'stlarni ham sportni mana shunaqa qilib olsangiz keyin uh, besh кулак bo'ladi musht bo'ladi такbo'lish mush qiyin demak doim odam o'zini напряжениядa ushlab turabkra har doim har doim hozir ham напряжениman kimni uray deyapman topiladi hozir odam topiladi chunkiga biza hech qanaqa kafolat bermaymiz hammasi yaxshi o bolalardan birontasini o'rgim kelmayapti bir kishi qoladi bolalar o'zinglar hal qilinglar yo'q yo'q bulalardan hech qaysisini ormayman bir kishi qoladi faqat man man umuman qarshiligim yo'q man umuman qarshiligim yo'q manga ortiqcha shov shuv hozir faqat yaxshi faqat plyusga ishlaydi faqat sarlavhasi mirshagar shahramga mag'lub bo'ldi shahram urib tashladi desa hech kim ko'rmaydi как будто jang bo'lganday yozish kerak как будто men ham ozgina kurashganman sizlarda buxoroda o'qiganda sizlarni gruppanglarda fazliddin g'oyibnazarov o fayzishka fayziishka fayziishka man bilganim shahobiddin shahobiddin yana kimlar uşa... bo'lgan o'sha abbos atayev bizdan kattaroq juda ko'p o'rtoqlarim sardor ulug'bek bular ham boksyor lekin manimcha sizlar tatamaysiz tanimaysizlar sizlar taniysizlar fazliddin shahobiddin olimpiada sabab olimpiada olimpiada sabab nimaga buxoroda birdan bunaqa kuchli maktab paydo bo'lib qoldi ustozlar ishlayapti bolalarni ustida bolalarni o'zini orusi orzusi bor niyati bor maqsadi bor oldinga intiladigan mehnatkash bolalar bo'ldi boor uh, bolalar bildiki mehnat qilsa rohatini topadi yo'q misol uchun uh, borib buxoroda shug'ullanish boks seksiyasi hamma joyda borku buxoroda mehnat aytyapmanu ustozlar mehnatni yaxshi ko'radi faqat u yoqdah mehnatni yaxshi ko'radiganlar va o'zini ustida ishlaydiganlar qoladi qolganlarni haydab yuborishadi bo'ldi san kerak emassan boks san boksga kerak emas boks sanga kerak emasесли надо пахать va bu hozir ham davom etyapti har doim bo'lgan ham bo'ldi ham bo'ladi ham nimaki qayerda mehnat bor o'sha yoqda natija bor hozir amerikada birga ishlaydiganlaringiz buxorodagi yoki o'zbekistondagi uh, trenerlar sostavidan kimdir bormi sizlar bilan yo'q yox yox trenerlar yo'qtrenerlar yo'q faqat uh, bolalar biza man isroil uh, kaka murodjon и bahodir jalolov jololov bektemirmlqziy mm -hmm. mm. и hasanboy dosmotov iqboljon qoldirov hozir qo'shildi ah, a ular ham sizlar bilan hozir ikkalasi amerikada yaqinda yak, ikkalasi ham meksikaga borib ikkalasi ham hozir shuyeda edi yigirma birinchi bugun chisl nechchi o'n yettimi bugun o'n yettinchi iyun kuni yigirma bir yoki yigirma uchinchi iyun toshkentda qo'nadi iqboljon bilan e, hasanboy do'smatov kutib olinglar iltimos kutib olinglar agar unga agar ungacha bu sana o'tib ketmagan bo'lsa chunki biroz kechroq chiqadi podkast agar o'tib ketgan bo'lsa uzr bizar harakat qildik harakat qildik judaham biza harakat qildik hasan o'rtoq ko'rding a harakat qildib san uchun hasanboy uchun man ozginagina qayg'urgan joyim bor edi chunki olimpiada oltin medal birinchi oltin medal hamma xursand yulduzlik davri Uh, keyin ke, <t Infinite> yeah, professional boksga o'tish biroz qiyinchilik bilan kechganday tuyuldi undan keyin qanchadir vaqt ko'rinmay ketdi umuman да shunaqa bo'ldi hozirda lekin professional yaxshi ketyapti reytinglari juda ham zo'r ikkinchi uchinchi o'ringa bo'lib chiqdi xudo xohlasa bitta ikkita chang chempionlika kamarga urishadi rostan eng tezlik o'rtamizdan hozir o'sha urushadi xudo xohlasa yo'q bu juda judayam tez bu juda yam juda judayam tez bir ikki yil orada pauza bo'lganiga nima sabab bo'lgan pandemiya ha ular boshlash jarayoni boshlash jarayonida pandemiya <laughs> kotuib qoldi п kontrakt qildida уже bo'ldi ketolmay qoldi bu yoqdan посольство yopildi bir yarim mm yil -hmm. vizasi tugab qoldi sanasi ketolmay qoldi pandemiya tugadi amerika посольствa ochildi сразу ketdi bir yarim yil yopildi haqiqatdan pandemiya ediku man aytdim hasanboy qani qani hasanboy anavi kadr esimizda hali birinchi oltin medal olingandagi xursandchilik kadr и вот yo'q hasanboy men o'yladim uylandi yo'q uylangandan <laughs> keyin uylangandan keyin man aytdim ha demak bo'ldi boks yig'ishtirgan bo'lsa kerak deb o'yladim yo'q demak pandemiya sabab <laughs> pandemiyada jang bo'ldiku sizlarda ha ko'chada bo'ldi ko'chada juda judayam chiroyli zo'r downtouni pastida birinchi bo'ldi lekin hech kim yo'q hech kim yo'q faqat sudiyalar Ma masalan

yo'q g'alatimi judayham g'alati odamsiz зрительsiz g'alati ekan hozir oxirgi jangimni ko'rdisiz kamida o'n besh ming зритель juda judayam katta bo'l mani jangimdan keyin yana bir yetti yigirma bir ming odam edida mana shu jangimizda endi mani jangimda de t o'n ikki ming o'n uch mingta bor edi и mandan keyin yana bitta bo'ldi и главный бой edi главный boyda yigirma bir ming to'la edi yigirma bir ming odam bu bu odamni mast qiladigan darajadagi atmosferada mazza bu bu juda ham juda yam mazza narsa va bitta udardan keyin keyingisi keyingisi yoki <laughs> natija bo'lgandan keyingi поддержка yoki <laughs> o'xshamayotgan <laughs> paytdagi поддержка qilib turgani ham a bu buyoqda tinch hech kim yo'q <laughs> uryapsiz o'zi yiqlyapman maa deb boqiryapti mazza qiladi yana uraman deysiz uyoqda uryapsiz yiqilyapti jim turibdi bekorm shum birovni bolasi nima qilaman shuni urib yo'q man birinchi marta o'sha jangda boksyorlarni ringdagi oyoq tovushi eshitildi taq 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 hamma narsa eshitiladi hamma trenerlarni ovozini eshitilasiz umuman trenerni ovozini eshitmaysizda bir xil payt odamlar nima deyapti doktorlar nima gapiryapti hammasini eshitib turasiz bu yoqda hammasi eshitilyapti hammasi eshitilyapti agar raqib ay desa ham eshitiladida o'sha biladi eshitiladida u ham bu rostdan ham agar tomoshabinlar bo'lsa urganda raqibni reaksiyasi ham boshqalarni gapi ham eshitilmaydida faqat massani eshitiladi odam davom etaveradi a bu buyoqda urganinizda haqiqatdan rahmi keladi odamnikin ozgina lekin ko'rganda televizorda ham biroz g'alati ko'rindida u narsa ha. hamma <laughs> ha yerda <laughs> g'alati ko'rinadi dea judayam g'alati judayam g'alati ko'rindi faqat sizni o'sha jangiz i e, avazaxonni zo'r tvda tomoshabinsiz bergan konsertlari yo'q shunaqa ham bo'ldimi да avazoxon bir oy ikki oy adashmasam zo'r tvda bitta tomoshabinsiz degan seriya berdi juda yam ko'rish kerak ekan bir a bir ko'rish kerak e, chunki judayam boshqacha atmosfera hech kim kulmasa o'zidan o'zi gapirib o'tiradi o'zi gapirib o'zi ham kulsa kerakedi yo'q bu katta ishda chunki tasavvur qilish kerak что odamlar kulyapti hozir qayerdadir qayerdadir kimdir kulyapti hozir man karantinda uyda yotibman ko'rib turgadim aytdim ho'p urushganda mayli texnika ham bor urushyapsan ha gapirib kuldirganida baribir dam qiyin juda ham qiyin malade lekin qo'yil qo'yish kerak да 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 qayerdadir youtubeda bo'lishi kerak manimcha adashmasam keyin keyin hozir o'tish kerak emas hozir oxirigacha ko'ramiz д keyin o'tib ko'rsa bo'ladi shahram sportda har doim risk borda birinchi qadamni qo'ygandan boshlab risk bor любой vaqtda odam sportni bir umrga tark etishi mumkin luboy payt har bir yurgan qadamimiz baribir o'zi bu tavakkal risk istalgan moment istalgan moment nimaki bitta o'tir hamma narsani mm hal -hmm. qilish mumkinda bo'ldita bitta noto'g'ri zarba yoki trenirovkadagi unaqa jarohat mm -hmm. bo'ldi ketdi shu bilan и e karyera yo'q Uh, bu narsaga ko'pincha uh, ota onalar bunaqa ris bormaydida tavakkalchilikka hmm. chunki hozir shuncha mehnat qiladi bolam ertaga kelajagi nima bo'ladi yeah, degan narsa boshida ham shunaqa manda ko'p bo'lgan edi a onam ona, aytardi ona nima qilasan shu boksni bolam undan faqat kaltak kaltak yeysang agarm man ko'zim yoshlarga to'lib qarab o'tiraman jangingga undan ko'ra o'qitamiz sani qarz olamiz bu yerdan qo'yamiz prokuror bo'lasan derdi hozir mazza qilib o'tiribdi uyda hamayli ur bolam deydiu ur bolam hozir ko'rish boshladilar yo'q hozir ham ko'rmaydilar ko'rmayd hozir ham yig'laydi har bitta jangimda bitta ko'rsa agar shunaqa ko'chaga chiqib ketadi duo qilib o'tiradi bo'ldi yo' onalarda yana bitta narsasi borda agar bolasini urishni boshlashsa ham qayg'uradi bolasi urishni boshlasa narigisiga qarab ham qayg'uradida <laughs> u ham kimnidir <laughs> boasi <bolasını, gülüyor> u ham kimnindir bolasi shuning uchun <laughs> demak el qatori yurist bo'lishingiz mumkin edi <If> prokuror yurist bir advokatmi bir narsa <lonely> <areas> bo'lishi mumkin yo'q o'sha <of> paytlar не только buxoroda <Jorge> <serves> butun o'zbekistonda moda edi yurist bo'lish buxoroda kimdan so'rasa любой taksiga o'tirasiz aka man o'zi taksi emasman e man o' юридический o'qgamany моло zo'r yurидическийa o'qiganman hamma taksini yetmish foizi hammasi yюридичсkiyda o'gan yoki shunaqa deydi agar rostdan o'qigan bir xillari diplom <disciple> olurdi o'zi bilan o'zi bilan dlom ham bor <laughs> bilmadim ma man unaqasini ko'rmadim lekin shahramga ham aldashdan foyda yo'q to'ppa to'g'ri rostdan bo'lishi mumkin man diplomi bilan shashlik pishirganlarni ko'rganman buni ayta olaman yo' bu, bu rostdan institutni bitirgand yurganimizda <laughs> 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 diplomi bilan shashlik pishirib bergan ekan uh, sizlarda variant bo'lmaganmi ya'ni uh, mabodo agar sport o'xshamasa mana bu ishni ham o'rganib qo'yishim kerak degan zапасной variant zапpасной variant manda bo'lmagan rostini aytsam lekin institutni ham man fizkultura institutini o'qiganman jismony tarbiya institutini magistraturani ham tugatdim yaqinda bir yil oldin rostdan nimani o'rgatadi magistraturada magistraturadami shunaqa borish kerak dokument topshirish kerak keyin qaytib dokumentni olish kerak malades tugating deb beradiyu o'sha payt ikki marta bordim ha o'rtada paro qo'yish kerak <laughs> emas emasyo'q <laughs> o'rtada pandemiya dedimda bir yarim bir yil oh. <laughs> man qolib ketdim unaqada amerikada kelib сразi unaqamni oldim uzy yeah. avvalambor man' rektorlarimgas ustozlarga rahmat aytaman nimaki o'g'lim deydi rektorimiz bor san bizani bayrog'imizni ko'taryapsan shandimizni ko'taryapsan biza sanga nima bitta o'qishingni hal qilib san amerikada ekaningsan biza turibmiz shu yeqda kelganingda yozib berasan kelganingda qilib berasan o'sha vazifalarni kelganimdan keyin kelib ustozlarga uchrab albatta rahmatimni aytib yozib berganman hammasi joy joyida joy joyida hammasi joy joyida shunchaki shahramniki hayoli ketsin deb bo'lmagan yo'q yo'q o'rtada shahram hattoki pandemiya tashkillashtirishiga to'g'ri keldi o'qishga boshmasligi uchun demak hech qanaqa zapasnoy variant bo'lmagan yo'q agar mabodo bu buyoqda o'xshamasa man mana bu ish bilan shug'ullanaman yo'q bilmadim dае uuman hayolimda bo'lmagan faqat hayolimda shu yoshligimdan o'xshaydi bo'ladi o'xshaydi shu otam bilan amakim sing'dirgan singdirganda mani boshimga bo'ldi san chempion bo'lasan yoshligimdan kim bo'lasan degansan chempion so'zini bilmardim yosh edim vhe nima bo'lasan chempion bo'laman bo'ldi nima ma'nosi bor ma'nosini zo'r nom ekan deyman <laughs> chempion bo'laman <boğulur>. bo'ldi <laughs> chiroyli so'z qanaqa chempion bilmadim chempion bo'laman nimadandir chempion bo'laman nimadardandir bo'laman iishu qilib bolalarda qanaqa yana o'sha bazadagi birga trenirovka qiladiganlarda kimdadir bormi zapasnoy variant o'ylab qo'ygan agar maboddo travma olib qo'ysam nimadir bo'ladi mana bu narsa hozirgi bolalardanmi ha hozirgi oже hammasini o'zi нормально qilmasa ham normal bo'lib ketadi ha hozir уже hammasi joy joyida joy joyida o'sha paytlar endi bor edi bir xil bir xillari otamga yordam beraman bioasiga yordam beradi qarindoshiga yordam beradi baribir ota kasbi amakisini kasbiga olib ketadida bolalar nechchi protsent sportda judayam katta protsent odam man aytgan o'sha ikkinchi variantga o'tib ketib qoladida hayotda judayam katta pрotsent yuzta bola boshlasa biza bittasini ko'rsati yuztasidan yetitasi beshtasi chiqadi beshta yettita chiqadi to'rtta beshta chiqadi mana shu bo'ldi to'qson besh foizi hozir yo'q to'rt hmm. kishi qolganmiz yuz kishidan to'rt kishi qolganmiz to'rt besh prоцент o'sha to'rttasi hmm. ham hozir mana o'zimni eng yaqin o'rtoq'larim uchtasi ham hozir ham hammasi amerikada u e, yoqda ishlayapti eng yaqin o'rtoqlarim o'zimni ular ham birgalikda bir ikki uch yil oldin ha bir yil oldin ha boks bilan ketayotgan dik bir yil bo'ldi sh amerikaga boks deb ketdida уже qaradi bo'lmayapti ishga o'tib ketdi ha sohani o'zar sohani o'zgartirdi hozir buxorodan man bilan shaxob qolganmiz shahobham sizlar bilanmi u yoqd yo'q bilan emas shahob alohida alohida chunki sizlarni doimiy chiqib turishlaringni rasmlarda boshqasida shahob ko'rmaganman hech qachon i shahob o'zi biro'zi alohida demaku Uh, mm -hmm. yana man so'ramoqchi bo'lganim amerikaga borib trenirovka qilib chiqayotganlar bor и buyoqqa kelgandan keyin trenirovka ke qilib faqat jang uchun borib turadiganlar borda faqat bu yoqda trenirovkasini qilib jang uchun borib turadiganlar mm -hmm. nima farqi bor barabar bir biridan uh, bunaqalar kam bu yoqda treniровка qilib amerikaga borib jangga tushib unaqalar juda ham kam mm -hmm. uh, oxirgi jangda bahodir shunaqa qildi bir marta mm -hmm. а так bizlar hammamiz amerikada nimaki u yoqda режиm bo'ladi u yoqda ko'cha do'stlar yo'q u yoqda restoran yo'q u yoqda tadbirlar yo'q banketlar yo'q u yoqda faqat mehnat faqat nima desam bo'ladi hayolingizda borini faqat jangga qo'yasiz va mehnatni qilasiz va vest tushirasiz o'zbekistonda ves tushirib bo'lmaydi bu hu yoqda ozgina диетческий ovqatlan bizga дietolog ntrtsiolog bizada тренер отдельно физтренер отдельно hammasi bizani ustimizda ishlaydida hamma narsa hamma sharoitlarimiz bor edi qiyin o'zbekistonda man подготовka qilmaganman hech qachon professional boksda o'n uchta jang bo'lsa o'n uchtasi ham amerikada bo'lgan o'zbekistonda ves mümkün, maximum, maksimum saqlash yani. mumkin <gülüş> maksimum u yo'qotib bo'lmaydi maksimum saqlab turish mumkin maksimum saqlab hoi mana masalan oxirgi jangimda sakson kilo bo'ldim o'zbekistonda sakson kilo bo'lib ketdim amerikaga u y oltmish yetti kiloda tushdim keyin o'n uch kilogramm tushurdi o'n uch kilogramm o'n uch kilogramm ikki oyda trener nima dedi e san e sani o'sha deb u xursand bo'lgan deb o'ylamayman o'sha uchun vesi almashtir deydi Tabii... qancha qoldi endi chempionlikgacha xudo xohlasao birinchi himoyagacha endi hozir endi birinchi marta bu kamarni oldim mm a -hmm. hozir birinchi himoya bo'ladi keyin xudo xohlasa oже jahon chempionligiga tashlasak bo'ladi mehmonimiz bu ketmoqchi emas ketmoqchi emas ketmoqchi emas Ket Ket sizlar kutib turasizlarmi <laughs> biz <lameriz> shuni <laughs> <exyeneander> o'ldirib <laughs> yo'q o'ldirmaymiz well va'da berdik kadrni o'ldirmaymiz well kadrda o'ldirmaymizkadrda o'ldirmaymiz yashasin mayli demak birinchi himoya bo'ladi nimaga faqat boksdan gapiramiz boshqa tema yo'q yo'q yo' man hozir boksni man tugatib olayda keyin boshqa temaga o'tamiz boks haqida yana bitta savol qoldi faqat keyin boksga siz qaytasiz man qaytaman a bo'ldi keyin boksga qo'yibyuoramiz опа я поймал тебя man va'da berdim o'ldirmayman deb buni de o'lmadi o'ldirmadim lekin o'ldirmadim va'da va'da o'ldirmadim tutdik lekin qo qo'rqitib qo'ydik duxigao'tirdi qochib ketdi duxiga o'tirdi qochib ketdi ana endi boksga kosвенно bog'liq bitta savol qoldi bordinglar yutdinglar qaytdinglar pul undan keyin yana katta sport yana pul qanday qilib odam tomini yo'qotmasligi mumkin yana mehnat yana maqsad yana ol'a intiis baribir bo'ladi to'xtab qolmaslik kerakda to'xtab qoldimi уже bo'ladi bu qiyin bo'ladi keyin yo baribir bo'ladiku baribir bo'ladiku pullar ko'payib ketadiku gap faqat pulda ham emas e'tibor birdan paydo bo'ladi atrofda bu e'tibor xudoga shukur уже nechi yil bo'ldi yetti yil bo'ldi o'sha paytlarni bitta eslaylik qanaqa bo'lgan o'sha paytlarni eslasam biza oddiy oiladan chiqqan inson <muchos> biza hammamiz niyat qilganmiz maqsad qilganmiz niyatimizga yetishgandan keyin mana shunaqa популярность bo'lgandan keyin mashhurlik bo'lgandan keyin bir boshida bir baribirbir boshqacha bo'lasiz nima bo'lyapti yoqda deiz bu yoqdan odam u yoqdan odam buyog'dan e'tibor televideniya odamlar reklama boshqasi bu yoqdan pul keladi moshina uy hayron bo'lasiz nima bo'lyapti deysiz nima bo'lyapti bir mazza qilib deysiz keyin boshlamoqchi bo'lasiz maza qilishni boshlaysiz ham keyin to'xtatasiz nimaki siz bilasiz qayerdan kelganigizni nima azoblardan o'tganingizni nima qiyinchiliklar ko'rganingizni qaytib bu yoqqa xohlamaysiz borishni kim eslatadi o'ziizga o'ziz kechasi yotgan payt baribir hayola o'tadi o''z

ularni yo'llari emas абсолютно ular hammaga yo'l berishlari kerak bo'lgan kрas yo'lda turibdik qanaqa krasый hamma to'xtab turibdi hamma to'xtab turibdi bu malibu o'tib ketishi kerak и такой mn a chempion dadasi ketyapti chempion dadasi ketyapti hozir ham bormi u malibu dadam dadamga bergan o'sha o'sha payt сразу berganman dadamga yo'q yarim yilcha o'zim haydaganman keyin manga prezidentimiz nommidan yana bitta moshina sovg'a qilganmdan keyin uni dadamga beraverdim o'zimga lacetti lasetti de yurardim a shaharmga kelib bitta moshina beringlar xolam dadasiga bermabdilarnii xo'sh ana endi bo'ldi boks bilan aloqador hamma narsa tugadi bo'ldi o'zi har kun boks boks boshqa savolarni beringlar nimani gaplashamiz nimaga toshkentga ko'chib keldizlar keldilar emas keldim bir o'zim yo'q oilaviy izaku manimcha yo'q oilam ikki haftaga bir keladi yonimga man t buxoroga kelmayman kelmaydi qolinglar desam qolmaydi yo'q buxoro biz tinchmiz deydi дa manikilar ham rostdan manikilar ham ket qon qarindoshlar ula bilasizku hammasi ulpat ular да да maza qilib o'tiraylik dedi qon qarindoshlar ota onasi o'sha yerda ikkalasini ham bu boba buvilarim o'sha uchun kelishni xohlashmaydi yo baribir olib kelaman lekin xudo xohlasa baribir men beta balki o'zi borar shaharga baribir aylanib o'rgilib yo' aylanib boraman uch to't kunga bir haftaga yo'q yo' oxiri oxiri yobaribir chunki manga aytilarda baribir qaytib kelasanir bu yoqdan bitta uy joy qilib qo'y bitta uy joy qilib qo'y baribir qaytasan bir kun degan gap doim bor nimaga o'ziz toshkentda nimaga buxoroda emas poytaxt hamma tanishlar bu yoqda ishlarimiz bu yerda masalan kоnнтрaктla bo'ladi bu yoqda предложения a bo'ladi bu yoqda amerikadan kelishadi buxoroga ketishadi toshkent kelishadi bu yoqda переговор lar qilib olamizda yana ham qaytib jo'nataman do'stlar keladi mehmonlar toshkent keladi prяmoy ularni kutib olish kerak ular bilan suhbatlashish kerak toshkent qulayroq toshkent qulayroq toshkent qulay trenirovkam shu yerda buka jimman buka bilan kontraktimiz bor ambassador buka bukaman o'sha uchun birgalikda o'sha yerda videolarni qilamiz biz bu yerda bolalar bor bizaga qarab keladi boksga zalga borib turaman kelishadi ular bilan birgalikda trenirovka qilamiz hamma narsa hamma tomonlama qulay а так buxoroni sog'inaman lekin hamma tomonlama qulay emas qulay va qulay yo'q chunki onangiz ro'yxat qilib qolyadilar u qizlarni borib ko'rish kerak borib turibman o'sha uchun boraman bormamiz buxorogaosh boshqa sabab yo'q unaqalar ro'yxatlar ko'p har bir borganimda masalan yetti kun borsam o'n to'rtta qiz kuniga ikkita qiz ko'raman shahram qachon kelasan qachon ro'xt o'n to'rtta bo'lib ketdi deyman bo'ldi boraman samolyotda boraman bir haftaga har kuni ikkitadan qizni ko'rib o rahmat deyman sog' bo'linglar bitta kafea gaplashilgan o'sha restoran yopiladi o'sha bo'ldi har kuni o'shaqa bitta restoranga u o'zi restoranda знамнтый bo'lib ketdi hamma qizlarni ko'rib kasting kasting noqulaymi noqulay nima deyishni bilmaysiz nima qilishni bilmaysan yo'q же опытный bo'ldim gapirishni bilaman nima deyishni bilaman nima deyish kerak ekan ekanendi hozir gapirsam agar ha o'sha gaplarni manga aytyapsiz lein yoki oldingilarimda mayli keyingilari yana o'sha gaplar boshlandi yana shu bo'ldi bilaman man sani deydi baribir ketasan toshkentinga yo qanaqa qilib yo'q deyish mumkin yoqmasa mo yo'q yoqsa yo'q dediyman yo'q yoqmasa qanaqa qilib yo'q deyish mumkin ha o'ziga aytmaysiz yo'q o'ziga aytmaysiz bu narsani nimaga o'ziga aytsz hech kimni xafa qilish niyatim yo'q <laughs> yani endi masalan uh, har bir insonni o'zini va bir barbir qanday uh, desam bo'ladi ideali bo'ladiku o'zini mm -hmm. ideali yurak qalbidagi miyasidagi o'sha bir birimizga to'g'ri kelsa agar man unaqa ha красавица ham man xohlamay kerak emas manga unaqa narsa bir birimiznixoh bir birimizni tushunsak bir birimizga взаимо понимание deydiku shunaqa narsa bo'lsa bo'ldi u gaplashib gaplashgandan keyin keyin bo'ladi qolgan hammasi siz ishonasizmi mana bunaqa взаимопонимание bo'ladigan qizni sovchilar orqali topish mumkinligiga да qiyin narsa qiyin juda yam qiyin siz qanday o'ylagansiz man tanishib o'ziz tanishganmisiz ha да красавчик tanishib toshkentda tanishganmiz keyin aqali buxorolik buxor haqiqatdan shunaqa narsa bo'lar ekan tipa, ну да наверное shunga uylanaman degan fikr наверное да chunki bitta sirni ochaman o'g'il bola uylanish yo uylanmasligini birinchi ikki haftada hal qilib olgan bo'ladi o'zi uchun yo'q endi o'zi uchun birinchi ikki hafta yo to'rt haftada hal qilib olgan bo'ladi скорее всего uylanmasligini hal qilib olgan bo'ladi ha в скоре всего uylanmasligini hal qilib olgan bo'ladi o'zi uchun shuning uchun man bilmadim qanaqa qilib bir marta uchrashuvga chiqib bilib olish mumkin взаимопонимание bo'ladimi да qiyin bo'ladi bunars и особенно когда sizda qanaqadir mediynis bor paytida taniqli odam bo'lgan juda juda shu hech kim ochilmaydida borini ko'rsatmaydi hamma yaxshi tomonini ko'rsatdi bo'ldi qiyin narsa o'sha uchun shunaqa payt hasano молодец boshida tog'ib oldi raz bo'ldi gaplashaverib srazi uylandi eng malades ahе fazliddin olimpiadan oldin <laughs> <abi>, вще <şey>. красавчик <laughs> <Krasabşik. Da. gülüyor> <laughs> yigirma yettida edi да uchta farzandi bor edi hmm. ld medali ham bor medali ham bor <laughs> hammasi bor да medali ham bor medalasi ham bor uchta farzandi ham bor bizaga ham nasib qilsin xudo xohlasa xudo xohlasa lekin qiyin bo'ladi baribir qiyin bo'ladi tanlash chunki birinchidan sizga ma'qul keladigan qizni ham haqingizda o'zini tushunchalari bo'ladida <laughs> neki obraz miyasida chizgan neki obrazi bo'ladi uylanish shartmi o'zi man <laughs> bilmadim серьезно <kisati>. bilmadim <laughs> uylanish shartmi yo'qmi bilmadim chunki çünkü... nimaga kerak er deydi bo'zi nimaga er kerak deydiku nimaga kerak xotin opmiz yomon trendga chiqib ketdilar специально trend chiqganlar qilganlar u kishi manimcha a chunki uncha muncha odam qilolmaydi er nimaga kerak o'zi dedi malades lekin balki to'liq ko'rsak tushuntirib bergandir opa nimaga kerakligini man to'liq ko'rmadim vaqtimni sarflab yo'q man ham ko'rmadim bu narsani yaxshi emas charchaai bu ujе o'rtoq bo'lib oldi ha hozir jo'rasini ham olib keladi bu yerda o'ldirmaykan mana deydi ushlab turib keyin qo'yib yubordeydi bemalol <laughs> и xo'sh shaxsiy hayotda faqat shu hozir да shaxsiy hayotda hozircha yangilik yo'q faqat sport amerika o'zbekiston amerika o'zbekiston mana shunaqa bo'lib keldi charchatmaydimi charchatadi lekin har bir tayyorgarlik har bir g'alaba har bir strategiya maqsad qo'yasiz mana bunaqa qilishim kerak mana hu straga qilasiz taktika qilasiz mana shunga o'xshashshi kerak deysiz mehnatni qilasiz vest tushirasiz dars qilasizda shu narsani shu boy keladi hamma narsani qilasizda vuh mana bu yerda keyin boyni ko'rasiz <laughs> mana bu yoqda kamchilik ekan keyin kamchiliklarni ustida ishlaysiz mana shunaqa mana shunaqa har doim o'zini rivojlantirish o'zini qanday qilib yana kuchliroq qilay deb faqat shu xayolda yuraverasiz ekanda qachon kamarni olguncha kamar olgandan keyin kamar olgandan keyin shunaqa qilib qani endi kastingga boraman deb haqq endi kamarim bor endi kamarim bor qizlar <laughs> xo'p manga deydi endi endi kamarim bilan kelaman endi kamarim bilan kelaman nimadan keyin olimpiada o'tgandan keyin bu boks haqida <camera> emas savol просто olimpiada o'tgandan keyin davr shunga toa ikki ming o'n oltinchi yil ikki ming o'n oltinchi yil ikki ming o'n oltinchi yil beshtacha boksyor judaham mashhurlikka erishdi birdaniga beshta oltita yettita yettita boksyor birdaniga mashhurlikka erishdi hamma и ularni orasida nimagadir birinchi bo'lib reklamniy kontraktlar paydo bo'lgan birinchi bo'lib qanaqadir uh, brendlarni ambassadori bo'lish imkoni tug'ilgan faqat shahramda bo'ldida a shahram даже chempion ham emas nimaga chempion emas <laughs> deb <laughs> shahram вот kumush medal unda kumush medal bilan qaytgan nimagadir no, qaysidir brendlarda shahram nimaga chempionlar bor золотой medallilar bor nimaga nima yi she'rni eshitganmisiz bitta zo'r she'r chiqdiyu hammani bittadan aytib chiqdi ismlari kim edi zo'r baksyorlarga baksyorlar o'sha paytda chiqqan da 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 mani ham esimda sh kelgani mangacha ham aylanib biz uchun sani kumushing oltindan muhim degan gap borku manimchashu shunaqa yo'q gap unday emas bu haqiqatdan shunaqa lekin qanaqa qilib mana bu kontraktlar boshqa narsalar boshqa boksyorlardan ko'ra birinchi bo'lib shahramda paydo bo'ldida и hozirgacha reklama kontraktlar bo'yicha man boshqa boksyorlardan ko'ra ko'proq shahram noto'g'ri bo'lsa yozinglar kommentariyalarda ko'proq shahramni ko'raman nimaga yo'q qanaqadir jamoa ishlaganmi buni ustida jamoa ishlagandir to'g'ri o'zimizni mehnatimizdir baendi xudoni nasib qilgani ham borda hammani o'zini nasibasi bor bu безусловно да н старание тоже bor harakat bor qandaydir imiдjga qarash bor trenirovkalarda masalan videolar bo'lishi mumkin gaplashish kerak ko'proq odamlar bilan munosabatda bo'lish kerak tanishlar bor masalan ko'p biznesmen akalarimiz bor tanishamiz o'sha o'shalar bilan kontrakt qilib qo'yamizmaaa bir davrada o'tirganda suhbat qilasiz suhbati yaxshi ekan deb qolishi ham mumkin keyin telefon raqamrlarini olamizda и manga aloqaga chiqishadi ularni menejeri chaqiraman shunaqa bizda proyekt bor mana shunaqa reklama qilish kerak o'ylab ko'ramizda ko'raman agar manda sohamga to'g'ri kelgan bo'lsa albatta shuni reklama qilishga harakat qilaman undan ham tashqari mana imij yaratilishida имидж shahram публичный shahram g'iyosov imidji yaratilishida как будто ы вот действительно professional odamlar ishlagandek tuyuladida chunki qanaqadir jimlik paydo bo'lgan payt shahram sochini bo'yab rangi chiqdi yana qanaqadir vaqtda простa aytaymi bor bitta inson xo'sh u insonni hech kimga hech qayerga aytmaymanda man nimaga yoqtirmaydi u kamerani ha ko'rsatish kerak emas yo'q akam bo'ladi u imijimga qaraydigan inson bor demak bor bor qanday qilish kerak kim bilan kontrakt qilish kerak kim bilan kontrakt qilmaslik kerak kimlar bilan uchrashish kerak uchramaslik kerak qayerga unga borish kerak bormaslik kerak kun tartibimiz bor soat nechida turish kerak nechida uxlash kerak demak chekkadan turib qarab turadigan qarab turadigan odam bor shahram u yoqqa borman bu noto'g'ri o'zigiz оной malan aktiv deysiz man olib bormayman hammasini ham o'shandi so'rayman uni ham odam menejeri bor u yoqda ham instagramni facebookni twitterni hammasini olib boradigan u yoqda ham отдельно agent bor mana sekin sekin ochilyapti yo'q lekin katta jamoa bor chunki man bilmasam so'ramayman man shahramga chiqdim bir safar shahram mana shunaqa mana shunaqa narsa bor ekan instagramda reklama qanaqa bo'lyapti и shahramdan javob keldi man bilmayman manda reklama bilan shug'ullanishyapti man hech narsa qo'sha olmayman u yoqqa hech narsa aymanmn masalan manga bo'ladi mana shuni qilish kerak bo'ldi deyd man msmni olasan mana buni qilish kerak ho'p deyman bo'ldi ular to'liq shug'ullanadi kontent bilan kontent bilan конкретно bu rostdan seziladi chunki aktivni ham ular because... <caffe tới> olib boradi masalan istoriyalarimni trenirovka paytida amerikada o'zim hmm qo'yaman lekin ko'p istoriyni nima qilish kerak qanaqadir reklama bo'ladimi nimadirni berish kerakmi insonlarga qanaqadir tushuntirish kerakmi olib boradigan insonlar bor chunki bu sezilib turadida boshqa sportsmenlar bilan solishtirganda ham kim shug'ullanadi bu narsa bilan kim shug'ullanmaydi прям farq qilib turadi действительно chunki hamma trenirovka qilyapti hamma bir xil jang qilyapti hamma yutyapti xudoga shukur birga yurganinglardan hamma yutyapti ko'pchilik ko'pchiligi yutyapti карьера успешно lekin instagramga kirganda yoki qanaqadir ommaviy axborotda упоминание bo'yicha shahram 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 tez tez chiqib turadid ну понятное дело kimdir ishlayapti demak buni ustida kimdir harakat qilyapti bo'lishi uchuna to'g'ri aytasiz qaysi paytda paydo bo'ldi ular qaysi paytda tushundiniz что ular kerak professionalga o'tishimdan oldin ikki ming o'n sakkizni boshi ikki ming o'n yetti oxiri ikki ming o'n sakkiz boshi kimdirmali amerikaga ketishimdan oldin bubollar bilan gaplashib hamma narsani gapirib keyin uyoqqa ketdik kimdir maslahat berdimi aylanib aylanib yana akaga keladida man ba'zan bitta narsani o'ylab qolamanda родной акаngiz yo'q двоюродный amakimni o'g'li двоюдный родной akangiz bormi yo'q manda akam borlar xudoga shukur siz aytyapsizku bu ham akam bu ham akam deb и odam qanaqadir o'zini уверенный his qiladid akasi bo'lsa ha akasi borsa nimadir bo'lsa akamgaan akam bilan maslahat qilamn dedigizda да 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 nimadir bo'lsa akamdan so'rayan hal bo'ladi и как будто b balki akangiz ham hal qilmas u problemani balki lekin baribir ishonch borda ishonch bor akam borku уверенность bo'ladi да а да akam chunki odam dadangizga hamma narsani ham aytolmaysiz hamma agar jiddiyroq muammo bo'lsa o'zi o'ylab qiynalmasin deysiz boshqa deysiz akaga bemalol как будто aytsa bo'ladi как будто chunki men ham toshkentga kelganimda o'qish tugagan komedi boshlanishi kerak lekin hali boshlanmagan общем не joy man просто aytganman toshkentda qolgim kelyapti bo'ldi и ishim bor edi dadamga aytdim ishim bor ishlayapman bir oydan keyin mani ishdan haydab yuborishdi ish уже yo'q manga akam har oyib pul jo'natib turardilar типа man dadamga aytardim ha ishlayapman lekin akam такой bosaver nimadir o'xshaydi bosver nimadir o'xshaydi shuning uchun akam bor desa odam qanaqadir уверен his qilaieadi bo'lai bolalikdan bor yur marqandan desa man sani orqangdan bormayapman отдельно ketyapman deydi bizani masalan vozrastimiz kattada bizani farqimiz o'n yil o'n yil man biza birgalikda o'smaganmiz faqat biza distansионna bo'lganda bizda u toshkentda edi men buxoroda edim kichkinaligim keyin ikkalami ham toskentda bo'lganimizdan keyin man faqat сборлаrda edim to yevropa to amerika to bu yoqqa to bu yoqqa faqat har bir kelganimda bir ko'rishardik maslahatni olardim telefonda янн did hozir endi yaqinroq ancha да hozir ancha yaqinroq o'zi nima deb o'ylaysiz nechta farzand bo'lishi yaxshi oilada mana o'zizda planda mani planimda uchta xudo xohlasa xudo xohlasa agar xudo bersa uchta да birinchi navbatda niyat niyat birinchi navbatda t uchta nimaga uchta bilmadim shu hayolimda faqat shu uchtaikkta nimga to'rtta qiz ha bitta qiz chunki qiz bitta bo'lsa erkaligi ham yarashadi erkaligi ham yarashadi ikkita ikkitasi защить qilib yuradida himoya qilib yuradi ha ha да o'g'illar ikkita bo'lgani ma'qul erkatoy singil yoki opa qiz bola baribir boshqacha ha shirin bo'ladi mani ikkita janim bor qiz internetlarga qo'yib qo'yamankop singlimni o'g'illari qizchalari mehribon mehribonku mehribon tog'a ikkita qiz jiyanim bor singlim o'g'ilchalari o'g'ilchalari yo vоhe shirin tog'lar o'zim qizimdey yaxshi ko'ramanda ularni o'zi sizlar siz ularni nimasiga ham tarbiyasiga ham aralashb jiddy tog'ab yoqib oladigan paytingiz bo'ladimi yo'q bo'ladi lekin manga erkalanadi lekin mendan qo'rqadi hamikkaai ham Uh, yo jiddiy tog'ani yoqishga ham baribir onasi majburlasa kerakda та типа urushib qo'ying degan er, er, urishib qo'yin deydi faqat ekala ular nimaga meni yaxshi ko'radi nimaga mandan qo'rqadi agar tog'amni gapini qilmasa agar keyin amerikadan подарka olib kelmaydi deydi ha podarkalar <laughs> bilan richag bor <bar." laughs> <ulan> <laughs> <da>, richag bor <laughs> <"Aa>, richag bor <bar." laughs> ular har safar toshkentga kelishadimi kelganingizda yo'q ular toshkentda yashydiku ha toshkentda yashaydi man bilmaymanku oilaviy bordi keldi qimayam oilaviy bordi keldi qilmayapmizku hozircha Uh, bu farzandlar haqida yoki bolalar bilan munosabatlar haqida gaplashaversa bitta narsa chiqadida ya'ni ko'pchilik ko'pchilik jiyana bilan bo'lsa ham videolarni yoki rasmlarni qo'ymaslikka harakat qiladi типа e, имид man uylangan deb o'ylab qolishi mumkin boshqa deb o'ylab qolishi mumkin да boshidan farqi yo'q edi как будто boshidan farqi yo'q <laughs> <laughs> edi где то o'n beshinchi videodami shahrim aytgan что işte diyana <laughs> hamma <laughs> qizim deb gapiramanda <laughs> qizizmi deydi ha qizim да да ungacha pрoосто videolar <laughs> pросто videolar so. и все nima bo'yichac o'zini tutish bo'yicha chunki man sizlar yutganinglardan keyin gоииц boradim да esimda rasmimiz ham bor ariqqaa bir kishi kelyapti da juda ozg'in и o'sha paytda umumiy kayfiyat shaharda judayam yomon ha esimda uda in o'n oltinchi yilda ikki ming o'n oltinchi yil umumiy kayfyat judayax t kelganman ozg'in mandaham <laughs> e, bor rasm turibdi qayerdadir и o'sha paytdagi shahram o'zini tutishi gapirishi u umuman boshqa shahramidi u umuman boshqa shahram idi hozirgi shahram boshqa shahram chunki hozirgi shahramda e emas u paydo bo'lgan уже gapirish o'rgangan o'zini tutish o'zgargan bu borada kimdir ishlaganmi ishlaydi обязательно kim yana yanaakam akam akam aytdimku akam akam odamlarni bergan kim bilan ishlash kerak bo'lgan ha прям jiddiy ishlangan bu borada shug'ullanan gapirish muomala bo'yicha gapirish bo'yicha kiyinish bo'yicha masalan boshida mani kiyintiradigan odam bor edi qanday kiyinish kerak keyin уже oylik berish jonga tegdi oib qo'ydim уже o'zim bilib oldim qanday kiyinishni ukajon man o'rgandim rahmat sog' salomat bo'sha salomat ha bizar subtitr qilmaymiz aytgancha tojikchaga o'tgan joyimizga demak shug'ullanilgan bu hozir biza sekin sekin gaplashyapmizda bu narsani lekin bu juda yam yillar davomida mehnatlarda pullar ketgan yillar ketgan и hamma ham ey nimaga kerak deb debuoih mumkindaи man boksyorman manga nima kerak nормалны gapirish manga nimaga kerak san mana bu narsalarni kiyish yeh to'ppa borimcha qabul qilsin bo'ldi ko'pchilik unaqa emas kerak emas borimcha qabul qilsin ham sizni borisicha qabul qilmaydida sizni yaqinlaringiz qabul qiladi sizni borisicha masalan ommaga sizni boshqa tomonlaringiz ham kerak sizni so'zlashingiz kerak muomalagiz kerak qanday desam ovqatlanish tartibiz kerak kameraga chiqib mana shunaqa qilib ovqat yesangiz bu falokat deydi nima deb gapiradi to'g'rimi qanday qaysi qo'lda vilkani ushlash kerak qaysi qo'lda pichoqni ushlash kerak hamma narsani buni o'rgatadi bu ma'lumot bu umuman etika etika siz chempion bo'lganingizcha bu bilan shug'ullangansizdeb o'ylamayman абсолютн chunkiqai qana ketiringlar qaa qo'lga olinglar makishaa qo'ling yuvding desa yuvdim daда yuvdim keyin demak shug'ullanilgan прям tayyorlanilgan bu hayotga bu bu ovqat yeyish qaysi tarelkani qanday qo'yish qaysi qo'lda suv ichish qaysi qo'lda pichoq ushlash bularni hammasini kenoyim o'rgatgan amakimni xotini u juda ham u fransiyalarga o'qib kelgan turkiyalarga o'qib kelgan juda ko'p borgan va o'zi ham juda bir ibola bir chiroyli ayol ko'ngli toza inson o'sha o'rgatgan manga bu narsalarni sizda ham qo'ysangizchi bo'lmagan bo'lgan типа nimaga kerak manga man boksyorman baksyor bo'lsam bularda hali sanga manga rahmat aytasan degan o'sha amakim ustozimku man tarbiyalaganman yoshligimdan hali manga rahmat aytasan der edi derdida bo'ldimi o'shada aka nechchi marta vruchat qildi bu har kuni vruchat qiladi bu narsa bilasizmi deydi bilaman deyman bo'ldi desam farqini bilib oldi latte bilan kapuchio yo'q demak ishlangan buni ustida mehntsiz uh, bo'lmaydi mehnat faqat bunga mablag' kerak aql kerak insonlar kerak yoningizdagi ishonadigan sizga siz ishonadigan gruppa kerak komanda kerak chunki man solishtirishim uh, bekordan bekorga emas man solishtirishimga sabab sizlar chempion bo'lib qaytganinglardan keyin startoviy kapital bir xil edi hammanglarda hammaga bir xil hammaga bir xil startoviy kapital berildi o'sha moshina o'sha uy o'sha uy o'sha uy bull, uh... Champion, bar, bar, bar. va o'sha status bo'ldi chempion shuncha puli bor moshinasi bor uyi bor keyin buyog kim olib ketadi olib ketdi ha bu judayam qiziq edi man uchun man kuzatib boraman kim kim orqaroqda qoldi вот в плане пиара kim karyera bo'yicha mm. sal oqsashni boshladi da, kim дальше ketyapti bu judaham qiziq chunki birdaniga buncha sportsmen и e start buni kuzatish mazza edida kim qanaqa estafeta ketadida a да да kim qanaqa foydalanadi bu imkoniyatdan и qaysidir momentda shahram gapirishlari o'zgarish boshladi и kiyimlari o'zini tutishi и такой shahram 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 hamma yoqdan paydo bo'lishni boshladi chunki man ular ham manimcha elementlari borda o'zini shouni elementlari bor esda qolishi uchun elеmentarni o'sha oxiridagi pрijok sakrash nimadir esda qolarli detal bo'lishi kerak odamda siz yutsangiz yutmasangiz yoki qaysi sohada bo'lishizdan qat'iy nazar elementar narsa bo'lishi kerak edi va ko'pchilikda yo'q edi hamda o'sha narsa ham e'tibor tortadigan hozir bormi yo'qmi sakrash bor bor lekin o'sha o'n uchta jang bo'lsa o'n ikkitasiga pреже qilganman o'n ikkinchisida qilolmadim nimaga shunaqa jangni ko'rdigizmi oxirgi jangni oxirgi jangni man keganlar kesilgan o'n raundlik jang bo'ldi uch marta yiqitdim o'zim ham bir narsalar bo'lib ketdim juda yam qiyin bo'ldi qoshlarim yirtilib ketdi qonga to'lib ketdi hamma yer shunaqa напряженный ham yangi ves edi shunaqa xursandman og'ir kamar sakkiz <laughs> kilo o'n kilo kamar. <laughs> charchaganman oldimda kamarni olinglar deb chiqib ketdim tezroq boray suv ichay bir o'tiray deb keyin chiqdim chiqqanimdan keyin menejer aytyapti ey nimaga sakramadingla nimaga esimga solmaysizlar mani dedim man sakrardim esimdan chiqib ketdi вообще to'xtanglar bitta sakray deba bir marta man oxirgi bo'yimna esdan chiqardim demak kamar qo'lga kiritilgan paytda chiqdi kamar bilan qiyinda o'sha kamar bilan chiqib ketdimda man да ладно qiyin chunki man kutyapman isroilni qachon salto qilishga kuchi qolmaydi chunki g'alaba qanchalik og'ir kelsa uni nishonlash shundan ham og'ir bo'ladi og'ir u salto qilishi kerak u bittaham emas yana ikkita qiladi ha ikkita salto qilish kerak shuning uchun yo'q man kutyapman isroil qachon bu saltodan keyin deb endi bo'ldi chunki to'qsoninchi yillar man yo'q edi u payt artur grigoryan artur grigorian manimcha familyani to'g'ri aytdim to'qoninchi yilman yo'q imaga bilmayman yo'q man artur grigoryan da zo'r boksyorimiz bizni ular ringni burchagiga chiqib oladigan odati bor edi yetgandan keyin tepaga da ring burchagiga chiqi eng zo'ri o'sha eng osoni eng oson mazza qilib ketiz esdan ham chiqmaydi типа ringni qaysi burchagiga chiqay demaydi odam и chiqib nishonlab ketaveradi bo'ldi bu tushunarli demak rostdan kimdir ishlagan buni ustida bu hammasi chiroyli ketishi uchun hozirgi kecha kunduzdan endi sizda bo'layotgan narsalardan gaplashsak bo'ldi baribir omad kelganda daromad boshlanganda boshqa narsa bo'lganda odam yo <laughs> saqlab turadi yoki qanaqadir вложенияlar qilishni boshlaydi to'g'ri sizda qanaqa holat kimdir shug'ullanadimi bu bilan yoki o'zim shug'ullanaman yoki to'planib turaversin keyin vaqt bo'lganda o'ylayman vaqt bo'lganda o'ylayman hozircha rostini aytsam bu narsaga vaqtim ham yo'q bu narsaga hozir aqlim ham yo'q nimaki hamma aqlim hamma vaqtimni h boksga sportga berganman hozir kopilkaga kiraversin hammasi bo'lgani ko'p bo'lmasa ham sekin sekin keyin karerani tugatgandan keyin bir narsa ochib bir narsa qilib keyin biznes qilsak bo'ladi hozircha umuman xayolda ham yo'q xayolda ham yo'q xohish ham yo'q chunki o'zizni bir narsa boshlash uchun u narsani odan o'ylash kerak o'sha narsani professional bo'lish kerak va unga vaqtgiz bo'lib vaqt ajratib o'ziz boshchilik qilishingiz kerak bu narsaga yaxshi rivojlantiraman o'zim xohlagandek ko'taraman desangiz agar man unaqa narsaga vaqtim yo'q man bir kun biyetda bo'lsam agar uch oy yotdaman qachon trening boshlaysiz u ham shu karerani tugatgandan keyin chunki trening boshlanishi manimcha kerak baribir treningbos nima uchun trening haqida so'radim aytaman ko'pchilikda o'z o'zidan bo'lib ketaveradi omad bilan omad bilan omad bilan bo'ldi akimdadir hozir gaplashganimizda omad o'z yo'liga omad ham bor lekin uni orqasida strategiya ham borda taktik, taktik, strategiya taktika mehnat старание желание да o'rgatsa bo'ladigan narsa hmm. bor hozir bu yoqda tushuntirib bersa bo'ladigan narsa chunki bu faqat sport tomondan qiziq emas xohlagan sohada ham sizni личный brendingiz bilan shug'ullanadigan odam yoki хотя б o'ziz u bilan shug'ullanishingiz o'zini hmm. tutishi gapirishi boshqa narsalar bilan shug'ullanadigan odam buni bu ham xuddi yan, biznesga o'xshagan narsada masalan bilasizmi ma, bir so'm sarflab sarflamasdan o'n so'm olgisi keladida лучше undan ko'ra besh so'm sarflagin besh so'mni o'n so'm olgin bir xillar bir so'm ham sarflamaydi o'n so'm olgisi keladi lekin olmaydi bu narsani sarflamasa pul kelmaydi вот mana shu narsa mana shu narsa sarflamasa pul kelmasligini ko'pchilik hatto biznes boshlaganlar ham tushunmaydi ya'ni man bitta pul tikib qo'ydim bo'ldi shundan pul ishlashim kerak doim lekin pul aylanishi kerak degan narsa u krishtiano ronaldo Кристиан Рональдо. Сильный человек. Сильный, очень сильный. Вдохновляет? О, конечно. Его старание, то, что он не сдается, сколько ему лет? Не да? халям, ой, на халям, старание, тренировка, режим, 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 на yeyishni ovqat yeyishni qarang figurani qarang bizanikinlarni qarang o'ttiz yetti yoshga kirganlar hammasi mana shunqa qorni qolgan to'rtta bolasini olib veradi u ham uni ham yettita bolasi bor xafa bo'lish yo'q qarang mehnatini qarang shuncha pul shuncha obro'y lekin baribir o'zini dietasi bor hamma narsani o'ziga позволять qilmaydi yeyishga morojeni yesa bo'ladi shokolad yesa bo'ladi pecheni pirojniylar hamma narsai yesa bo'ladi puli bor hamma narsaga iloji bor lekin yemaydi man ham bilamanda uni shunaqa подготовка qilyapman bor hamma narsa yegin yo'q ves ko'payadi shahromn biza kristianu ronaldo haqida gapiryapmizda bu bu yer yuzidagi trik afsonalardan bittasida trek afsonalar haqiqatdan fenomen odam fт shuncha puli bor shuncha imkoniyati bor xohlagan narsasini qilsa shokolad yesa bo'ladi yo'q yemaydi bilaman o'zim ham bilaman yemaymand juda yam manga kerakli eng yaxshi ko'radigan narsalarimiz shirinlikda bu narsa lekin чтобы чего то добиться от чего то надо отказаться от многого надо отказаться он отказался от всего этого o'sha uchun ko'p narsaga erishyapti keyin yana bitta tarafi bor krishtiano ronaldo boya gaplashganimizdek pul topilganda to'g'ri sarflashni bilgan Ouna... Oda, odamlardan bila bittasida и yonidagi odamlari menejeri qattiq inson uni ham yoshligidagi rasmini olib qarang tishlari buyoasochlar <laughs> <laughs> man so <laughs> buya chiqyapibdi конечно to'g'ri sarflangan pul uh, o'zini hurmat qilishi to'g'ri вложения qilingan o'sha uchun доход kelyapti hozir да внешность бор игра хорошая у него bizneslari zo'r bo'lgan restoranlari госtinitsalari o'zini klublari o'zini <manyar> hamma Naka... Nga... Nga... narsa wow. bor hozir shunaqa una uni sanash qiyin nimayo' uni sanash ham kerak emas kerak emas просто надо вдохновиться то что он делает как он старается как он не сдается до сих пор nima keragi bor hozir bo'ldi unga hamma narsa bor unga nima keragi bor u bir sakkizta avlodga yetadi to'plagan narsasi lekin nomi uchun ishlayapti u yana mehnati mehnat qilib shundan zavqlanadi bo'ldi unga mana bu pullar mana bu uylar unga zavq keltirmaydi mazza qilmaydi u narsadan o'zini harakatidan va harakatining rohatidan mazza qiladi manimcha shu bolaligidan futboldan mazza qilgan hozirgacha horaaa futboldan mazza qiladi bo'ldi man ham shunaqada hozir boksdan mazza qilaman qolgan narsaha maa qilishin yoki shokoladdan ham mazza qilaman shokoladdan ham shokolad uzr jangdan keyin faqat mumkin faatmui hamma qarindoshlarim biladi jang tugasa mani uyimga keladi cheskek rahmat mumkin qancha vaqt mumkin keyingi jangdan qancha oldin to'xtatiladi bu ikki yarim oy oldin to'xtatiladi hamma narsa hammasi stop islom ali yaqinda islomalini taniysizmi islom aliy qaysi uh, uh, sport yo'q sport emas bizani uh. jamoamizdagi islom ali uh. yaqinda uh. okay. apenditsit bo'ldi ha uh. yaqinda apenditsit bo'ldi ko'rgani bordik bu o'sha dietaga mos kelgani uchun ko'rgani bordik islom karimov stendaper bor telefon qilyapman islom akani ko'rgani boramiz chiq nima ololay dedi man aytdim semechka ol yer yong'oq ol mumkin bo'lmagan narsalar a islom bilmaydi nima mumkin nima mumkin emas semechkani qanaqasini olay tuzlimi tuzsizmi aytdim tuzligini man aytdim tuzsiz ol u appenditit bo'lgan mumkin emas tuzligi bo'ldi aka tuzligini tuzsizdan olaman и keldik ko'rgani islom yonida turibdi paket bilan buyoqda islom ali kasa keyi chiqdida islom qo'lida paket bilan paketda semechka yer yong'oq qanaqadir qanaqadir gazli yana napitok nimadir islomga qarab turibdida kimga ketasizlar otamgamaen qarang islom buni birontasi menga mumkin emasku xuddi shunaqa sizda ham jang jang boshlanishidan oldin ataylab kelib yoningizda nimadir yeydiganlar bo'ladimi yo'q nimaga mumkin emas bor qilmaydi lekin молодец jo'ralarni ichida bo'ladiku baribir ha bor bor borunjo'ralarim bor jo'ralar bilan atnohенiя qanchalik o'zgargan yo'q o'zgarmagan o'sha ham gruppalar bormi ha gruppalarimiz bor kim eng kam yozadi gruppaga kam yozadiganmi ha lekin yozsa hammasi yozadi ha kam yo'q hammasi yozadi umuman o'zgarmagan yo'q zo'r prikollar tashlab turasizlarha hamma har xil прикоl tashlaymiz şey bu yoqda kameraga aytish qiyin понятно понятно agar kimda kim bilmoqchi bo'lsa qunaqa pриoолa o'zlariz jo'ralaringiz bilan gruppaga kiringlar o'shanaqa nimalar bor bizda ham o'sha narsa bor да o'shanaqa prikollar и все boshqa narsa yo'q u katta yangilik yo'q u yoqda baribir nimadan boksdan tashqari nima bilan mazza qilish mumkin sizda siz nimadan mazza qilasiz boksdan tashqari путешествия путешествие man ko'rsangiz har bitta jangimdan keyin chiqib ketaman bo'ldi man har safar jang tugagandan keyin shahrom qayerga boradi yo'q shahramni instagramini ko'rmay turaman chunki yana qayergadir ketdi bu yana nimadir man qachon boraman yana nimadir rasmlar chiqadi hozir nima kerak uni ko'rib не rostdan путешествия я обожаю путешествия вбще boshqa kulьturani ko'rishni boshqa кухняni yeb ko'rishni odamlarni bir biriga qanaqa desam edi общения ko'rgim keladi допри yaxshi ko'raman ko'rib barxir narsalarni ko'rib mazza qilib sayohat qilgi bir o'zim bo'lsam ham farqi yo'q qaysi ko'proq mazza odam bir o'zi bo'lgandami jamoa bilan jamoa bilan yaxshiroq baribir да man bilmadim agar bu davlatga bog'liq judaham bog'liq davlatga qaysi davlatga ketayotganingizga agarda tarixiy до ko'rish uchun bo'lsa manimcha odam bir o'zi bo'lgani yaxshiroq ko'proq e'tibor bilan tomosha qila yo'q nimaki shunaqa do'stlar ham borku yaxshi ko'radigan shu narsalarni ha agar rostdan o'shanaqa jamoa yig'ilgan bo'lsa да man man o'ylayman tarixiy narsa manga o'zimga ko'p narsa bo'lgan shu tarixiy dastlab ko'rganlar qiz o'rtog'izni olsangiz bo'ladi qiz jo'ralar ham borku o'shaerdan olib ketsangiz gayug mazza qilishgao'giolsangiz bo'ladi sanga mumkin emas senga mumkin emas ha unga o'zimiz ketamiz qaysi davlat eng yoqqani ну понятно o'zbekistondan tashqari hozir kommentariyalarda boshlamanglar ha o'zbekiston number one birinchi o'rin так Uh, rostini aytsam hammani uh, o'zini bir давай так криteriydam qaysi uh, davlatda uh, прям qurilish arxitektura bo'yicha qaysi davlat kultura bo'yicha qaysi davlat кухня bo'yicha кухня bo'yicha hamma davlat мощный qayerga bormagan bo'lsam иtaliya номер один по моему да да ихни спаети ихни пицца ихни сладости f bizadan кардинально farq qiladigan oshxonaku bu maza qilasiz lekin и мексиканская кухня тоже вообще похоже на нас но у них мясо вкусно то они все вкусно готовят sizni тренер мексикан kasadilas eng yaxshi ko'radigan мeksiкanskiy ovqat kasadilyas qanaqa ovqat типа как лавашhga o'xshagan narsa ichida avoкado o'zini meksikanscha go'sht сыр и qanaqadir sous qo'shildidi o'rab beradi uni uni yegan toshkentda bormi bundan bor lekin unaqa qilaolmaydi hech qayerda bor toshkentmekika mm kaadilasi bor ko'p restoranlarda bor demak unaqa qilaolmaganim uchun eshitmagan ekanman u juda yam takoskin takos e, bu eng популярныйsi takos Ta eng takos juda ham zo'r qiladi takosni в основном mексikaning ko'chalarida zo'r qiladi mm -hmm. restoranda emas ko'chasida meksika man to'rt marta borganman meksikaga nimaga ikki marta jangga borganman yoquch marta jangga borgan ekanim bir marta dam olishga borganman treneriz birga borganmisizlar yoki mehmongami uni oldiga yo'q просто trener meksikan bo'lishi bilan grajdanin amerika yo'q u tushunarli lekin baribir bo'ladiku sizlar bir buxoroni kelinglar man aylantiraman degann yo q yo'q faqat jangga borganmiz keyin bir marta dam olishga borganman o'zim meksika meksikaga dam olish uchun eng populлярный joylardan emasd konkung konkung

Uh, turkiya uh, nimagadir turkiyaga <gibar> borganda man ovqatdan ancha qiynaldim nimaga ну mm -hmm. no, birinchidan mani ratsionimga judayam mos keladigan oshxona emas man borsam birinchi nusretga boraman burakka mazaliboramnbuakaborman <coughs> keyin anavi mehmed ste hous bor u ham juda ham zo'r qiladi завтракlari ularni вт завтрак завтракуних очень всныйвецт qilib tashlashadi hamma narsa bor asallari odam shunchaki ko'zi bilan to'yib qoladida keyin nimadir ikkita narsa olib tincha zo'r lekin manga turklarni unaqasi ham yoqadi стоl кухняsi arxitektura архиtektura думаю италия yanao yana o'sha sписок bo'ladi italiya tursiya kiradi hozir yana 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 nimaki o'xshash anaqalar bor unaqa так qayerqa bordim man yaqinda zo'r joyni ko'rdim tak arxitekturasi вообще мощный amerikani o'zi ham qanaqa qinда amerika ham san fransiskolar los anjeleslar amerikaga qaytamiz hozir amerika отдельно mavzu отдельной mavzu yo'q u yerni har bitta o'zini shtati ham qancha ichida shahar bor bitta shtatni ichidashar masalan man alan man kaliforniyada bo'lsam kaliforniyada nima san fransisko los anjeles так san diego uh, katta katta shaharlarni o'zi ichida mm -hmm. oladida ularni nevadasi bor nevadas she, las vegas bu yoqqa <laughs> <laughs> e, u yoqqa yaqinda bordim jangdan keyin eng katta tog'ni ismi nima edi ularni ulardagi eng katta tog'mi ha amerikadagi las vegasdagi eng mashhur tog' qaysi tog' las vegasdagi eng mashhur tog' kimdir bular bormagan u ashe mashhurku tog' hal lyuboy kishi eshitgan uni hozir aytsangiz biz ham ha o'sha edi dey yaqinda o'zim bordim kimdir googledan foydalanishni biladimi mana o'zimda bor kim, kim kursga qatnagandi qaysi biring googledan kursga boraman degan mana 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 o'zimda bor yo e to'xtang e, grand kanyon ha bilaman всеamanu rasmchalik rasmchalik grand kanon u tog'ini tog'ni videolari bor manda nechta unaqa hmm. tog'lar şey, baland shunaqa baland chiqiladiuaq chiqdingizmi judayam chiroyli kultura madaniyat bo'yicha madaniyat bo'yicha sizga qiziqarli bo'lgani прям yoqdi buni qaysi biri zo'r deb ajratib bo'lmaydi sizga qiza sizg прям qiziqarli bo'lib пя va degan joyi misol uchun meksikani o'zini alohida madaniyati bor uni odamlarni gaplashishidan boshlab по моему fransiya fransiya bu qanaqadir bizada qanaqadir романтизированный слишком manga shunaqa tuyuladi xo'sh nima nima uchun fransiya общения bir biriga bo'lgan muhabbati qanday aytganimizdek bir biri bilan gapirishi munosabati va befarqligi qanday desam bo'ladi xohlagan ishini qilaveradi bir kishi hech kim orqasidan gapirmaydi ey bu mana bunaqa ekan ey bu bunaqa ekan bunaqa narsa yo'qda shunaqa ekan bo'ldi shunaqa xohlagandia u o'zini ishi o'zini xohishi shunaqa inson hamma narsaga hamma huquqga ega inson u nimani xohlasa o'shani qiladi bo'ldi hamma joyda ham bunaqa emasda i mana bunaqa kiyinishni bunaqa narsa yo'q u yerda e, mana buni yurishni qara man kimlar yuribdi unaqa narsa yo'q e, mana shunasi ularni zo'r bu qanaqadir erkinlik juda ham katta erkinlik fransiyada да juda ham katta buni balki sizga hech qachon buni foydasi tegmas lekin shuni o'zini his qilib turish ham bir xursandchilik да просто просто his qil mazzayu bu narsa mumkin ekan chunki siz baribir o'sha yurganingizcha yurasiz o'sha kiyimda yurasiz lekin baribir у mu... qandaydir his qilasiz bir atmosferani atmosfera sezilib turadi demak de. mm o'sha -hmm. davlat amerikaga keyin qaytamiz dedim chunki amerika, amerika haqida gaplashishdan oldin yana bitta juda yam muhim tema bor va omadingiz bor ekan shu tema ro'y berayotganda siz bilan podkast bo'lyapti man buni kim bilandir muhokama qilishim kerak edi chunki uydagilar e bo'ldi qil jonga tegding deyishdi nima ekan eshitaylik video chiqdi kimnidir to'yidan ko'rdingizmi konkursda yutqizib qo'ygan kuyov urib qo'ydimi e tenta kalla ketgan bir ko'rsam bir kallasini urish kerak oha yo'q udarga bahongiz удаr qanaqa professional o'sha у professional nuqtai nazardan удар поставлен разработан yo'q нет не разработан вообще yo agar jiddiy qaraydigan bo'lsak jiddiy qarasa ahmoqni ishi unaqa qilmaydi to'yda turibdi kelin bir kishini farzandi ham bir kishini bolasi turib hammani oldiga o'zini ko'rsatib man yigitman deb yigit ham shunaqa ish qiladimi man yigit hisoblamayman unaqa insonlarni birinchi hech narsa qilmasdan bitta konkursga o'tgandan keyin shaqillatib urib bir kishina farzandini hammani yonida yana to'yda rasvo qilib hamma narsani ko'rib ko'rsam bir ну яд kii ko'raiqachondir lekin birinchi reaksiya qanaqa bo'ldi sizda videoni ko'rganda злость злость juda ham qattiq jahlim chiqdi qanaqadir xuddi odam hozir qo'yib bersa urushib ketadigandek urushib ketadigan o'lsa u bilan man bilan urushavormaydiku yo'q o'zi злостьni o'zini aytaman paydo bo'lgan narsa shapaturgim keldida ularga musht urish hayp ularga musht urish жалко bir shapat ursa qaytib turmaydi bunaqa bolalar lekin o'zini kuchini ayollarga ko'rsatadi mana qarang siz ham oddiy oiladan chiqqan odamsiz man ham bir qishloqni bolasimanda bunaqa odamlar yon atrofimizda doim bo'lgan mundoq olib qarasa то <coughs> есть bu qayerda o'sganingizga bog'liq emas demoqchiman to'ppa to'g'ri de, harma yerda bo'lgan bu narsa qanaqa qilib bitta jamiyatda bunchalik har xil odam paydo bo'lishi mumkin kim uchun u kimdir buni ko'rib qanaqadir злость his qiladi a kimdir bu kim uchundir bu, bu, bu normal holat tarbiya muhit o'sgan ös, ös, muhi o'sib ulg'aygan muhiti yaqindagilari va berilgan tarbiya sizlarda oilada va iymoniga ham bog'liq insonni nimadir saqlab turish kerak albatta xudodan qo'rqsa xudoni yaxshi ko'rsa farzini ado etsa agar u narsa u unar, un, ishdan qilishdan qo'rqadi bizani kitobimizda ham yozilgan qo'l ko'tarish mumkin emas deb mm -hmm. lekin bir tarafdan yana jamiyatda shunaqa narsa borki video chiqqandan keyin kommentariyalarni o'qisa

чувство юмора спасает нормальновсе чувство юмора спасает lekin sud bo'ldi deyishdi administrativ nimadir nimadirlar bo'lgandir bilmadim lekin jazosini oldi degan umiddamiz manimcha bu video tarqalgani yaxshi bo'lganiki videoni tarqalgani bu tema haqida odamlar хотя gaplashishni boshladi kecha yana bitta videoni ko'rdim bitta ona o'zini bir yoshar Yuba, bir yarim yosh qanaqa urdi shunaqa jahlim chiqdi mani ko'zlarimdan yosh chiqib ketdi jirkanch video jirkanch video ko'rolmadim manuni oxirigacha man ma menga ham qo'yib berishni boshlashdi man aytdim stop stop chunki u qanaqa davom etishi aniq qanaqa davom etishi aniq как так возможно qanday u o'zi ona ma, yana ma man o'yladim точно aytib bildimman u ruhiy kasal dedim u kasal bo'lgan конкретно uni tushunsa bo'ladi dedimda de, o'zimni shunday успокоит qildim keyin bugun chiqyapti ruhiy kasalligi yo'q hech narsa yo'q ekan shahrom qayg'uraver dedimlo haqiqatdan bu juda judayam jirkanch video oxirigacha ko'rib bo'ladigan de darajadagi h video emas unaqa insonlar bizani xalqimizni buzadigan insonlarda ular bizani yoshlarni tarbiyasiga salbiy ta'sir ko'rsatadigan insonlar ular ularni ula, ula uzoqlattirish kerak ularni ruhiy kasalxonaga berish kerak hammasini bu qanaqadir normasi bor deb umid qilaman man bilmadim qonunda normasi qanaqa balki qonun sifatida endi biza u narsaga tushunmaymiz bizani kattalarimiz o'zlari yaxshi biladilar qonun bo'yicha lekin bunga jiddiy azo jazo bo'lishi kerak nimadir jazo bo'lishi kerak <coughs> uni yuristlar bo'lsa so'rab ko'ramiz hali yana bir lekin manga butun situaцsияda baribir odam nimadir plyus qidirishga harakat qiladiku plyus bundan нет vaziyatda bu video tar, bu videolarni tarqalganiagda <laughs> tar plyus bor albatta tarqalganida plyusi bor odamlar xohlagan oilada hozir buni ko'rgan oilada bu haqida suhbat bo'lganda baribir hmm. baribir bo'lgan va qanaqadir besh yoshli o'n besh yoshli bo'lsa ham kim bo'lsa ham bola dadasi bilan yo onasi bilan buni muhokama qilgan bo'lsa bu qanchadir siz aytgandek qanchadir yoshlarga ta'sir qiladida что bu noto'g'ri unaqa qilib bo'lmaydi и вообще элементарно man o'ylayman bu hammasi oilada ayolga nisbatan hurmatni ijtimoiy darajada ko'rsatilmaganligidan bo'lishi mumkin ya'ni elemeнтарно o'zbekstilda qanaqa qabul qilingan hamma yig'ilib ovqatlandi ona tayyorladi hamma turib ketdi ona yig'ishtirib olish kerak bo'ldi и все как будто так и должно быть а так не должно быть типа hamma bir xil a bir biriga yordam berish kerak bir biriga bir biriga mehrini ko'rsatish kerak yeb bo'ldingmi тарelkagni olib bor o'zingda o'zing tozalashing kerakda да элементарно ovqatlanib bo'lgandan keyin rahmat aytilishi ovqat uchun rahmat yaxshi chiqibdi manimcha siz buxorodan bo'lsangiz kerak a man asli ha shuning uchun bu ijtimoiy darajada agar o'zgarsa nimadir bo'lib chiqishi mumkin amerikaga qaytamiz amerika orzusi bor ha ketmoqchimiz deyman mandan so'ramoqchiman qanday ketaylik yo'q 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 aytomayapsiz anchadan beri aytolmayapsiz aka yo'q yo'q u haqda <coughs> biza otabek mahkamov bilan gaplashamiz gaplashamizyo'q gaplashamiz chunki siz agar ketmoqchi bo'lsangiz ayting man sizga maslahat beraman dedim eslab qoldim aka kontaktingiz bor rahmat sizga agar kimgadir rostdan ham amerika haqida amerika orzusi bo'ladigan bo'lsa qanaqa ketish mumkin nima qilish mumkin qiziq bo'lsa ui u inson bilan gaplashishimiz mumkin ularda ancha podrobniyroq informatsiya bo'lishi mumkin bu haqida yozinglar komentariyalarga yo'q hmm. sizdagi amerika orzusi amerika sehrli diyor keldingiz jang boshlandi jang va hmm. тrenиrovka boshlandi qanaqa yeah, okay, okay, ta'sir qiladi atmosfera uh, kelganida bir uh, как будто bir ertaka tushib qo'lganday bo'lasiz rostini aytsam birinchi marta nimaga hamma shunaqa deydi rostdan shunaqa bo'ladim uh, действительно а faqat kinolarda ko'rasiz bu narsani mm -hmm. ertaklarni eshitasiz multfilmlarni ko'rasiz действительно shunaqada baland binolar Uh, moshinalar zdaniyalar ovqatlar restoranlar yo'llar atmosfera bayramlar ko'chada o'ynaydigan insonlar break dance hip hop ashul aytdi bir xil birtsh rep aytadi hammasi ko'chada bu narsalar -la. <laughs> san hai uyingga ham borganing yo'q man uyimga ham borgani o' ameriadan tushdim hamma narsani ko'rdim endi ketsam ham bo'ladi sog' bo'linglar deb ketib ketaveradide qaytib aeroportdan aeroportgacha действительно bir boshqa dunyo qanchada ko'nikadi odam bu narsaga e ра ko'rgandan keyin ko'nikdim man deysi zo'r ekan deysizda нет типа qanchadan keyin bu sizga normal holat tuyulish boshlaydi де то bir yil bo'lsa kerak bir yilgacha удивление bo'lib turadi bir yilgacha bo'ladi e manga haligacha удивления bor besh yil bo'ldi haligacha bor y bir borib va deyman какая красотаuhchiro eng вот vau deyishga sabab bo'lgan holat yoki joy nima bo'lgan bu qanaqadir voqea bo'lishi mumkin qanaqadir joy bo'lishi mumkin manga amerika juda yoqadi lekin amerikani ichida eng yaxshi ko'radigan shaharlarimdan biri san fransisko va los anjeles nimaga qaysi biri ikkalasida ham okean ikkalasida ham туристический gorod ikkalasida ham qish yo'q faqat sezon cho'milish yurish tog'lar xohlasangiz tog'qa borasiz xohlasangiz okeanga tushasiz xohlasangiz qorga borasiz teparoqqa tushsangiz hamma narsa bir joyda bitta shaharda yil davomida qor ham bor cho'milish ham bor quyosh ham bor hamma narsa bor klass Azoglas. zo'r movdeysiz mana shuni ko'rib да bu juda yam zo'r vegas город грехов bordizmi man yashadim u yeqda да и как birinchi nyu yorkka uchib kelganman bir hafta nyu yorkka uchganman bir hafta nyu yorkda yashaganman nyw yorkda прямой uchganman ikki oy vegasda yashaganman qanaqa vegas atmosfera sizga город грехов 'sh да город грехов соблазна там shunaqa rostini aytsam u yog'da фокусироваться qilish qiyin manjuda bilaman qanday u yoqda yashash yashab bo'ladi qaramasdanmi to'rtta tomonga qanday ishlab yashash qanday ishlab yashash mumkin qiyin juda ham qiyin действительно hamma narsasini jalb qiladi hamma narsa pul kazinolar haнормально нормально bizada obunachilarimiz kazino nimaligini biladi yo'q yo'q hamma narsa bor hamma narsa to'kin sochin ko'chalarda hamma narsa man las vegas haqida ma vegas haqida bu jumlani birinchi marta eshitdim eshitishim tokin soh puli bo'lsa hamma narsa tokin sochin да ikki oy ikki oy qanaytadiu binamni ham ko'rdim boshqasini ham ko'rdim deydiku hammasini ko'rdim lekin действительно man u yoqdan ketdim ikki oydan keyin manga bo'ldi kerak emas bu, ha, jiz bu jiz a o'zingiz ketdngiz ha man ketdim man los anjelesga ketdim keyin no, manga bo'lmas <laughs> ekan bo'lmas ekan shahram bu sanga emas shahram bu yoqda qolsang bo'ldi <laughs> qolib ketasan boksni esdan chiqar edimshahram <laughs> tushunaman <laughs> mazza qilyapsan lekin bu joy bizaga emas los anjelesga keyin borib u e, yoqdan keyin indiyaga borib u yoqda trenirovkalarm trenerni joil az bilan toni diazni ko'rib o'sha yeqda ular bilan kontrakt qilib va trenirovkalarimni boshladim yoqda los anjelesda indiodegan los anjelesdanha uzoqdaman los anjelesga ham unaqa ko'p oea odamlar restoranlar do'stlar boshqasi u bu yoqqa indiyo degan joy bor bir yuz ellik kilometr uzoqroqdan los anjelesdan tinchman bizani trenirovka bu ko'rasizmi to'rt tomonimiz tog' zal uy zal xuddi shunaqa joy sizlar birga yashaysizlarmi hammanglar u yoqda to'rt kishi birga yashaymiz to'rttalar birga yashaysizlar chunki rasmlar chiqqanda birtazalga qilamiza uddi xuddi xuddi o'sha studentlardek да o'sha o'sha sborda yurgan paytlarimiz yangi yurgan paytlarimiz xuddi o'shanaqa zo'r mazza atmosfera endi amerikada endi hamma professional boksda anyway, <g Mixed> lekin yashash o'sha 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 riochhammasi <disappeared> shunaqada да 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 amerikada oxirgi oxirgi olimpiada nimaga bunaqa bo'ldi deb o'ylaysiz bitta bahodirda bitta oltin medal mehnat qildi bahodir kutdi bahodir loyiq edi bunga bahodir nimagaki juda ko'p bizar hammamiz medal olib kelgan paytda bir o'zi medalsiz qaytib kelgan edi man unga qaraganimda o'sha payt ah do'stim degan edim lekin o'sha payt niyat qilgan do'stim mnkeyingi olimpiadada xudo xohlasa chempion bo'laman man oltin olaman degan edi lekin hammanglarga bo'lingan e'tibor bitta o'ziga bo'ldiku bitta o'ziga <laughs> bo'ldi hammaga borlaring san man endi bir o'zim dedida e, nasib qilsin maman juda ham xursand bo'ldim niyat qildi maqsad qildi boshiniga mehnatini qildi kechau kunduz malades mana rohatini ko'ryapti endi hmm. boshqa veslar boshqa kategoriyalar omad kelmadi mehnat o'shanaqa trener oh man ularni şeye... ko'rmadimda ha siz yo'q ediz yo'q edi men amerikada edimu hmm. ular qanday trenirovka qildi nima qildi nima yedi nima qo'ydi man bilmayman o'sha uchun man o'ylayman omad yetishmadi riodagi bayram qachondir qaytishi mumkinmi bizarga yana boks bo'yicha bilmadim lekin umid qilaman umid qilamiz chunki judayam butun xalqni birlashtirgan darajada <laughs> but... bo'lganda boks bu darajada de культовый sport bo'lmagandi bo hech qachon bizda o'shandan keyin boks boks bo'ldi да o'shandan keyin o'g'lim o'g'limyig'ishtir matematika i давай boksga de да yig'ishtir matematika endi boksga boramiz boshlandi o'shandan keyin manda bo'ldi muhokama qilmoqchi bo'lgan mavzularimiz bo'ldimi да juda yam zo'r suhbat bo'ldi mazza qilib erkin xohlagan gaplarimizni gapirib geplar. faqat so'kinmadimda lekin so'kinamiz o'zi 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 so'kinmayman lekin hayotda да hayotda shahram so'kinganini eshitmoqchi bo'lsangiz agar shunchaki ozgina kuting ozgina kuting ozgina gaplashib ko'ring debd ozgina yo'q rostdan man eshitmaganman lekin серьезно man qaysidir jo'ralarimdan so'rasangiz ham shahram haqorat beramiz eslolmayman deydi man ham hozir eslashga harakat qildim vaziyat bo'lganmi dа bo'lgan vaziyat chunki odam faqat jahlda emas xursandchiligidan hamso'kinib yuboradigan joyi bo'ladi yo'q yo'q eshitmagan ekanman rostdan ham katta rahmat yaxshi suhbat uchun taklif uchun sizlarga rahmat har doim sizlarga mazza qilib suhbat bo'ladi o'tgan suhbatimiz esizdazmi qaysi suhbat edi edi suhbatimiz qahramon qahramon edianaqada editungi qahamoned ediilos to'xtab turish shohmay tungi qahramon youtubeda bor ko'rsanglar bo'ladi shahrom g'iyosov qatnashgan soni juda yam mazza qilib o'shanda uh, ham mazza qilib suhbatlashdik deyolmayman mazza qilib vaqt o'tkazdik chunki hech qanaqa suhbat yo'q edi u yoqda yoqda telefonda gaplashib bo'ladi biza ha esimda eybey birinchi marta man esimdan chiqarmadim lekin birinchi marta manga hamma подсказка <laughs> beryapti <laughs> sovg'ang bor esingdan chiqmasin e sovg'ani beringlar menga e sovg'amiz <laughs> u yokid yokida yok onamga kelin kerak emas yo'qm mas bo'ldi akang kuchaydimasmi yo'q akang kuchaydiyapi undan ham bor manga lekin hammasi bor bu вообще yo'qotma o'zingni vaоpshe yo'qotma o'zingi a bo'ldi как раз chunki bu oversize bemalol как раз kadrni mazza qilib yokidan oversiyzlar bor qani sсылкаdan o'tib topsanglar bo'ladi bu sizga bu ham sizga vaоshe yo'qotma o'zingni yangisi ekan bu bu anchadan beri bor sizga yangisi yangi futbolka oversiyz birinchi marta ona hech kimda yo'q Ays hali bunaqasi xullas bu nima uchun aytganingizdek soblazn ko'p соблазн ko'p atrofda va вообще o'zingni yo'qotma deb turadigan odam kerak bitta futbolkaham aytib turadi ko'proq keyman buni да aytib turadi eng muhim savol biza har bitta odamni yig'ganda oxirida bizaga qanchalik yaqinligini aniqlash uchun savol o'ylab topdik eng muhim savol qolgan hamma narsa mana shu savolga yetib kelish uchun edi qolgan hamma suhbat mana shu savolga diqqat boshlanishi edi epigrafida demak savol kechqurun uchadigan chaqadigani borku chivinmi pashchami magaz yo'q yo'q okun, u kunduzgi kunduz pasha kechqurun chaqadigani pasha gap yo'q shayhrham yuz foiz bizaga yaqin odam ekan katta rahmat <laughs> <laughs> salomat bo'linglar kanalga obuna bo'linglar biza ko'payishda işte, davom etamiz uh, konsert qachon ka chiqadi deb kommentariy yozayotganlarga javobim chiqadi mani ham konsertim yaqin bo'ldi да a a da shahramni konserti ham yaqin a shahram g'iyosov konsertda bo'lgandinsiz konsertga keldiz keldim tidanchiqib ketdim mazza qilib oxirida yetti minut qolgan o'n yetti minut qolganda man chiqib ketdim да nimaga yoqmadimi yo'q mazza qilib kulib o'tirgan edim telefon bo'ldi srocно telefon qili tushun а так man o'shani so'rmoqchioldim xijolat bo'lib qoladim yo'q yo'q mazza qilib yo zo'r bo'ldi lekin konsert endi diskini oxirini o'n yetti minutini diskda ko'raman alohida tashlab beraman telegramda bo'ldi hozir qarg'ishga sabab bo'li yo to'xtang o'n yetti minut vaqtimi bo'sa hozir давай о qarang все yana qarg'ishga qoladigan bo'ladi chiqadi tez orada chiqadi sog' bo'linglar salomat bo'linglar sizga omad rahmat aka